Rost gapirib savdo qilish mumkin emas desa dindan chiqadi. Dindan chiqadi, chunki Alloh va payg'ambari rostgo'y bo'l deb tursa, buni qilish mumkin emas deb siz oyatni, hadisni inkor qilyapsiz. Oldi sotdi qilayotganlar to ajrashib ketmagunicha ixtiyorli. Agar savdosida rostgo'y bo'lsa, agar aybi bo'lsa molini bayon qilsa, baylari barakali qilinadi. Va agar yashirsa va yolg'onchi bo'lsa, savdolarning barakasi o'chadi. Qilib ko'ringda shuni. Shu darslarimizni aytib berganimizda ayrim ukalarimiz shuni aytishdi-da, "Domla, mana shunaqa qiluvdim, boshida qiyin bo'ldi" deydi. Lekin zo'r ekan deydi. O'sha klient qaytib keladigan bo'lib qoldi deydi. Rost gapirganimni ko'rib deydi. Sotilayotgan molni aybini xaridorga aytmaslik, bayon qilmaslik, berkitishlik harom bo'lgan amal. Kim mana shunday yo'l tutayotgan bo'lsa, Alloh taoloning rahmatidan chiqib ketadi, Alloh taoloning g'azabiga qoladi.